Barchangizga assalomu alaykum qadrdonlar. Sizlar Baragobus kanalida sizlar bilan esa har doimgidek tilab oldi do'stlar. Kirib kelayotgan Ramazon hayiti barcha musulmonlarga muborak bo'lsin. Bu oyda qilingan duolar, qilingan ibodatlar hammasi Parvardigor dargohida qabul qilsin. Bugungi video roligimiz Farg'ona, Andijon, Namangan, Qo'qonda sotilayotgan avtomashinalardan tashkil topgan. Video sizlarga yoqadigan umiddaman. Arzoni qimmati hammasini olishga harakat qildim imkon qadar. Video yoqsa albatta like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yishni unutmanglar, keyingi videolarda o'tkazib olmaslik uchun albatta. Video haqida fikr va mulohazalarni kommentariyalarda kutib olaman va video rolikni boshlaymiz. Qadirdonlar, sizlarga ilk ko'rsatib o'tadigan avtomashinamiz Chevrolet Cobalt avtomashinasi, 2-pozitsiya, 2020-yil ishlab chiqarilgan avtomashina. Yangi holatda salondan uyga keltirilgan xolos. Bor yo'g'i 28 km yurgan avtomashinaga benzin avtomashina gaz o'rnatilmagan. Mashina yangi salondan uyga kelgan xolos. Boshqa harakatlanmagan mashina. Rasmda ham ko'rinib turibdi, shu uyga kelgan kalpaklar taqilgan. Zamonaviy tilda aytganimizda avtomashina masla holatda turibdi. Hammalarning mingisini keltirib oladigan holatda turibdi. Ochig'ini aytsam, $10,200 narx so'ralyapti ekan. Ya'ni kami bormi yo'qmi, bir egalari bilan bog'lanib. O'sha o'zimni doimiy gapim, o'zbekda kami yo'q narsani o'zi bo'lmaydi, behijolat telefon qilib bog'larni ko'rishlar mumkin. Egalari bilan avtomashina Andijon shaharda turibdi. Andijon viloyatida. Keyingi avtomashinamiz esa Matiz avtomashinasi. 2016-yil ishlab chiqarilgan ekan. 3-pozitsiya berilyapti. Endi menimcha o'sha MX konditsionerligidan shu rangi qizil ko'rib turibsizlar, gaz ustanovka qilingan avtomashinaga. Xo'p, yana nimalarni aytishimiz mumkin? 75 000 km yurgan ekan avtomashina. Narxi $4,200 bo'lishi so'ralyapti ekan avtomashina. Namangan shahrida turibdi. Namangan shahar berilyapti, endi viloyatmi bir. Ekranda raqamlar bor, bog'lanib bemalol narxini ham talashib tortishib olishlar ham mumkin. Ammo bu yerda yozilishicha narxi bo'lishi berilyapti $4,200 konditsionerligidan. Konditsionerlari bor avtomashinani. Keyingi avtomashinamiz hamyonbob Damas so'ragan obunachilarimiz uchun bu 2008-yil ishlab chiqarilgan. Gaz ustanovka qilingan avtomashinaga 480 000 km yurgan, rangi oq. Avtomashina ko'rinishidan ancha istarali, istarasi bor. Poli qilingan, chexol qilingan, yurishi zo'r, oladiganlar telqirovni qilaverasizlar deyilyapti. Endi bekorchilar bezovta qilmasin deb qo'pol ravishda yozilmagan. Shunga yaqin. Xo'p, avtomashina aytib o'tdimmi? Qo'qon shahrida turibdi avtomashina. Xo'rda turibdi, biznes egalaridan bo'lishi kerak. $4,700 narx so'ralyapti. Kamini bog'lanib ko'rishlar mumkin. Balonlari ham yomon holatda bas ko'rinayotgan bo'lsa, agar o'sha super salon degan chiqqan u padnoj nimalari bor. Oyoq qo'yadiganlari o'zbekcha qilib aytganda $4,700 narx so'ralyapti. Endi egalari bilan bog'lanib bemalol olishlaring mumkin. Bozorlaringiz bo'lsin. Salomat bo'lingizlar. Hop, keyingisi ham 2011-yil ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Gaz o'rnatilgan. Endi bunisi turgan avtomashina ekan, yozilishi bo'yicha o'sha avtoino ilovasida yozilishi bo'yicha turgan avtomashina ekan. 49 000 km yurgan deyilyapti avtomashinani, halol o'zini yurgani. Avtomashina Beshariq tumanida turibdi ekan. Gaz ustanovka qilingan aytib o'tdim, 49 000 km yurgan. Turgan mashina, yurgani halol deyilyapti. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi $6,000 narx so'ralyapti ekan.
raqamini bog'lanib ko'rishlar mumkin. Mana ekranda speedometrda ham rasmga olingan bemalol ko'rishlar mumkin. To'liq ma'lumotlarini ekrandagi raqamlardan olasizlar endi. Bozorlaringiz bo'lsin. Salomat bo'ling. Keyingi avtomashinamiz mokri asfalt svetidagi Gentra avtomashinasi 2016-yilda ishlab chiqarilgan 100 000 km yurgan ekan. Yana qanday ma'lumotlar yozilgan? Ma'lumot ochig'ini aytsam to'liq yozilmagan bu avtomashina haqida. 100 000 km yurgan mashinaga gaz o'rnatilgan bo'lishi aniq. Pozitsiya bo'yicha ham ma'lumot berilmagan. Endi tashqi ko'rinishida ikkinchi pozitsiya deyish mumkin avtomashinani. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 9000 dollar narx so'ralyapti ega. Avtomashina ko'rinishida ancha istarali, chiroyli avtomashina. Xo'p. Avtomashina Qo'qon shahrida turibdi. Qo'qonda Qo'qonli obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol bog'lanib egalari bilan xarid qilishlari mumkin. Bozorlayni bersin, salomat bo'linglar. Keyingi avtomashinamiz Gentra'ni qorasidan so'ragan obunachilarimiz uchun 2017-yilda ishlab chiqarilgan qora Gentra avtomashinasi 65 000 km yurgan pozitsiya bo'yicha adashmasam 3 yoki yevro nimaki karobka, avtomat karobka berilgan. Endi bitta ma'lumot berilmagan. Lyuki yo'q, yevroga yevro bo'lishi mumkin. Avtomashina chiroyli holatda 65 000 yurgan, endi yaxshi. Kapot va old o'ng qanotida petnosi bor ekan, ichiga o'tmagan petnosi bor deyilyapti. Avtomashinaga 11500 dollar narx so'ralyapti ekan. Qo'qon shahrida turibdi avtomashina, bog'lanib ko'rishlar mumkin. 4-pakalikni metan o'rnatilgan ekan, avtomashina svejiy deb yozilyapti. Xarid qiladigan obunachilarimiz bozorlar berishlarini so'rab olamiz biz. Keyingi avtomashinamiz arzon narxda ko'p minamadigan obunachilarimiz uchun bu avtomashinamiz Isalenta svetda Cobalt avtomashinasi 2015-yilda ishlab chiqarilgan 229 500 km yurgan ekan. Pozitsiya bo'yicha 2 yevro deyilyapti. Ikkinchi pozitsiya yevro. Ya'ni kraskalari, petnolari haqida ma'lumot berilmagan. Yana aytib o'tishim mumkin, gaz haqida ham ma'lumot berilmagan. 229 000 km yurgan mashinaga gaz qo'yilgan bo'lishi aniq. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 6600 dollar narx so'ralyapti. Kami haqida yozilmagan, bemalol bog'lanib ko'rishlari mumkin egalari bilan. Ha, gaz o'rnatilgan ekan, rasmda ko'rinib turibdi. Taxminim o'zini oqladigan bittami. Xo'p, 2015-yil 229 500 km yurgan avtomashina 6600 dollarga mana bilishimcha yaxshi endi. Albatta muammo, bitta muammo shu rangi bo'lib qolyapti. Boshqa muammosi ko'rinmayapti meni ko'zim bilan qaraganda. Xo'p, keyingi avtomashinamiz, keyingisi Matiz Best avtomashinasi. 2009-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani 185 000 km yurgan ekan. Avtomashina Namangan shahrida turibdi. Rangi oq. Holati a'lo deb berilyapti. Endi egalari bilan bog'lanib ko'rganda bilinadi endi qolgan narsasi. Endi rasmlaridan ham ko'rishimiz mumkin. Rasmlari holati yaxshi, choklari ham tekis, xudo xolasa. 2009-yilga nisbatan ancha yaxshi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 4200 dollar narx aytilyapti ekan.
egalari bilan bemalol bog'lanib ko'rishimiz mumkin. Yana salon holatlari ham xudo xolisa ancha chiroyli mashina, qaram minilgan ekan. Egalari bilan bemalol bog'lanib, savdolashib olishlar ham mumkin. Bozorlarni bersin, salomat bo'linglar. Keyingi avtomashinamiz, birinchi pozitsiyadagi Chevrolet Spark avtomashinasi, rangi oq, 124 000 km yurgan ekan. Avtomashina benzinda berilyapti, benzinda yozilyapti. Endi to'liq ma'lumotni yana aytib o'taman, egalari bilan olib, egalari bilan bog'lanib bemalol to'liq ma'lumotni olishlar mumkin. Avtomashina Andijon viloyatida turibdi ekan. Andijon shahar yozilyapti. Dastavka bor deyilyapti. Dastavka bor, endi yetkazib berish xizmati bor ekan avtomashinani. Aytib o'tdim, 2014-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Narxi 5700 dollar. Narxi aytilyapti. Qo'yan endi Namangan, Andijonli obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa, egalar bilan bog'lanib batafsil ma'lumot olishlari mumkin. Avtomashina ya yangi oblisovkalar qo'yib berilgan, mana chiroyli holatda. Keyingi avtomashinamiz ham Chevrolet Spark avtomashinasi, rangi GCV. GCV rangda. Bunisi 2016-yilda ishlab chiqarilgan, pozitsiya bo'yicha 2-chi pozitsiya. Benzinda berilyapti. Xo'p, yurgani 70 000 km yurgan ekan. Xo'p, motor hadovoy idealli, balonlar yangi. Salon polni kojinni chexol. Yonadigan bu narsalar qo'yilgan ekan. Xo'p, kraskasi toza berilyapti ekan. Avtomashinadan salon ko'rinishlarini ko'rishlar mumkin. Polilari ham chiroyli polilardan taqilgan. Yarami koja, yarami materialli, tikanli chexollar taqilgan ekan. Avtomashinaning narxi 6300 dollar baho aytilyapti ekan. Avtomashina Andijon shahrida turibdi. Andijonli obunachilarimiz bog'lanib bemalol sotib olishlari mumkin. Bozorlarni bersin, salomat bo'linglar. Navbatdagi avtomashinamiz Nexia 3 avtomashinasi, pozitsiya bo'yicha 2-chi pozitsiya, 2018-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq, 103 000 km yurgan ekan avtomashina. Bu avtomashinamiz Andijon viloyatida turibdi. Avtomashinaning holati yaxshi, endi oldida Ravon brendi bor, Euro basli haqida bizga ma'lumot berilmagan. Rasmdan ko'rinishicha avtomashina Euroga chiqqan. Pozitsiya bo'yicha 2 yozilgan, 103 000 km yurgan. Kraska, benzin, metan haqida ma'lumot berilmagan. Avtomashina xonadonda turibdi, egalaridan. Bu ham Andijon viloyatida. Obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa, bog'lanib ko'rishlari mumkin. Narx 8 000 dollar narx so'ralyapti. 2018-yil. Bemalol bog'lanib ko'rishlar mumkin azizlar. Masalan, so'nggi ko'rsatib o'tadigan avtomashinamiz ham Nexia 3 avtomashinasi, polni navorochenniy avtomashina, 4-chi pozitsiya, 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani ham unchalik ko'p emasmi, ko'rib turganlaringiz. Orqalariga Mercedes 222 faralar qo'yilgan. Ben polni navorochenniyman, o'zimga ham nihoyatda yoqdi avtomashina. 2018-yil, rangi oq, 31 000 km yurgan. Pult mezigar qo'yilgan ekan, rul deflektorlar Mercedes qo'yilgan deyilgan, rasmni ham ko'rishlar mumkin. Monitorli magnitofonlar qo'yilgan, so'nggi rusumdagi video registrator ham qo'yilgan ekan. Salon bejivi, nihoyatda bir chiroyli avtomashina ekan. Avtomashina Farg'ona shahrida turibdi ekan. Bemalol bog'lanib egalari bilan olishlar mumkin. Narxi 9 000 dollar narx so'ralyapti ekan. Bozorlarni bersin, salomat bo'linglar.
Keyingi video rolida ko'rishguncha, xayr deb bo'laman sizlarga.